yangi kinolarni, dilga yoqadigan kinolarni tavsiya qilishda davom etamiz. Bizni kino tavsiya rubrikamizni kuzatib boring. Bir tadbirda o'quvchi qiz shunday savol beryapti. O'zbektosh aka, kinoda, teatrda yuribsiz. Ba'zi o'zbek kinolari oilamiz bilan ko'rishga arzimaydi. Ota-onamiz bilan ko'rsak yoki ukamiz bilan ko'rsak uyalamiz. Nima uchun shunday degan savolni beryapti. O'quvchining savolida jon bor. Ayrim seriallarda, ayrim kinolarda fahsh haddan tashqari ko'p. Shuning uchun yosh chegarasi degan narsa yoshni aniq belgilaydigan kinolar ko'payish tarafdorimiz. Bugungi kino tavsiyamiz Fransiyaning Novaya Igrushka degan kinosi. Bu filmni bemalol oilangiz bilan birga tomosha qila olasiz. Ota-onangiz bilan o'tirib, aka-ukalaringiz bilan o'tirib hamma jam bo'lib, chiroyli bir komediyani ko'rishingiz mumkin. Novaya Igrushka, yangi o'yinchoq degan bu komediya fransuzlarni eskidan boshlangan qadimiy kino an'analariga mos ravishda fahshdan xoli bir uyatsiz joyi yo'q chiroyli komediya. Bunda bosh qahramon infantil neudachnik deyiladi. Ya'ni pishib yetilmagan, bolalarcha beg'ubor bo'lib qolgan katta insonni bir soddaligi, bir ayrim bilimsizliklari, yana nima, hammaga yordam berishga shoshilishi haqida va o'sha bosh qahramon yonida aristokrat va kibor bolani bir-biriga munosabati. Ya'ni bu kinoda bir falsafiy xulosa chiqariladiki, boylar kambag'allarni orasiga tushib qolsa, kambag'allar uni jazosini beradi. Agar bir kambag'al inson boylarni orasiga tushib qolsa, boylar o'sha kambag'alni jazosini beradi. Xuddi shu ahvolga ikkita bosh qahramon, aristokrat bola ham shu ahvolga tushadi va kreditlari bor, xotinini tug'ishiga pul topolmayotgan, kvartirasiga pul topolmaydigan yigit ham boylarni orasida noqulay ahvolga tushadi. Shuning uchun bu kinodan kinoda aytilmagan xulosalarni chiqarasiz. Yangi o'yinchoq filmini ko'ring va xulosalaringizni yozib qoldiring. Fransuz komediyalari haqida fikrlaringizni ham yozib qoldiring. Rahmat hamma.